Assalomu alaykum. Ismim Sultonaliyev Bobur. Crown keramik korxonasining direktoriman. 2024-yil shu korxonaga asos solib qurilish ishlarini boshlaganmiz. Korxonamiz umumiy qiymati $70 million investitsiya qilingan. O'zbekiston Respublikasida, O'rta Osiyoda katta formatdagi keramogranit mahsulotlari ishlab chiqarilmasdi shu kungacha. Asosan Xitoy, Eron, Yevropa, Hindiston mamlakatlaridan import bo'ladi. Bugungi kunda Crown keramik korxonasi O'zbekiston bozoriga, O'rta Osiyo bozoriga arzon va sifati bo'yicha Xitoydagi, Yevropa bilan qolishmaydigan mahsulotni yetkazib beryapti. Keramogranitlar formatini narxini 2 baravarga arzonlashishga yordam berdi. Ya'ni mahalliylashtirganligimiz hisobidan. Bugungi kunda Qozog'iston, Qirg'iziston, Ozarbayjon, Tojikiston, Turkmaniston va Rossiya bilan eksport bo'yicha ishlayapmiz. Oddiy bugungi kunda qurilish materiallarida, oddiy qurilishda betonda ishlatiladigan toshlardan biz sifatli xomashyo olamiz. Sababi korxonamizning unikalligining tarafi yaratgan o'zimiz tomonidan patentlangan texnologiyalar bor. Bu ya'ni xomashyoni boyitish texnologiyalari. Biz oldin import bo'lganda taxminan 400 ming so'm atroflarida bozorlarda sotilgan mahsulotni bugungi kunda biz bozorga 150 ming, 160 ming so'mlarga yetkazib beryapmiz. Bu O'zbekistonda katta formatdan, premium segmentli katta formatli keramogranitlar importiga qaramligini bir tarafdan oldi o'rnini va qurilishda tannarxini tushirishga yanada yordam berdi. Aynan bizning sohamizda, ya'ni shu keramika sohasini rivojlantirishda prezident qarorlarigacha chiqarib berishgan. Ya'ni import bo'ladigan xomashyolarimiz, glazur, ya'ni usti qistirmaga ishlaydigan narsalar butun bojdan ozod qilgan. Bu ishlab chiqaruvchilarni qo'shimcha qiymatdan, ya'ni qimmatroq tannarxdan qutqarib qoladi. Turgan joyimiz bu bizning galereyamiz hisoblanadi. Art galereya deymiz, chunki ijod namunalarimiz hammasi shu yerda. 3 xil formatdagi 120 ga 60, 75 ga 1.5, 90 ga 180 formatdagi keramogranitlar ishlab chiqaramiz, lekin turi 10 mingdan yuqori. Hamma turdagi mahsulotlarni ishlab chiqarishimiz mumkin. Shuni ko'rishingiz mumkin, bu haqiqiy toshni birga bir effektini beradi. Lekin ancha arzon, 10-20 baravar arzon bo'ladi. Ishlagan paytimizda eng katta muammoimiz xomashyo edi. Ya'ni sifatli xomashyamiz yo'q edi. Shu sababdan orzu qilardik, misol Xitoyga, выставкаga borib, boshqa mamlakatlarda выставкада shunaqa mahsulot chiqaralamizmi deb. Izlandik, yaratilgan sharoitlardan unumli foydalandik. Prezidentimiz yaratib bergan ilmga, yo'llardan foydalandik. Bironta davlat tashkiloti yo'limizni to'smadi, qaytanga yordam berdi, qanaqa yordam kerak bo'lsa. Shu sababdan bugungi kunda biz sifat bo'yicha eng sifatli mahsulotni ishlab chiqara olamiz deb baralla aytamiz.